Xullas, man bozorchilikka qarab shu yerda o'tirasan, xabarlanay. Tushundingmi? Man borib go'sht olib kelaman. Yana qo'rqaman-ku. Qo'rqma, shu yoqqa qarab tur, hozir kelaman. Tushundingmi? Dadam nega kelmayapti? Nahot meni tashlab ketdi? Nega tashlab ketdi? Qurbaqaga nos chektirganim uchunmi? Yo'q, yo'q. Dadamni o'g'irlab ketgan. Men qutqarishim kerak. Amaki, dadam ko'rmadingizmi? Dadangni ko'rinishi qanaqa o'zi? Amaki, amaki, dadam ko'rmadi. Amaki, dadam ko'rmadingizmi? Dadang kimga o'xshaydi? Ana shu odamga o'xshaydi. E, dadam, dadam, Ha, boshqa taraflarni ko'raylik. Dadam, dadam. Narsalar qani? Turibdi. Qani narsalar? Yo'q-ku. Tez oldimga keldi bunaqa. Ay, og'riydi-ku.